Opa, necha litrdan sut berasiz kuniga? Bilmasam. Emib ketyaptimi? Ha, emib ketyapti, siz qo'rqib ketdingiz. Ey qudag'ay, tirikchilikka yetib turibdi. Sut qatiq sotib kun ko'rib turibmiz desangiz bo'lmay. Necha litr sut bering? Savolni qaranglar. Yebat, bular o'ziga kerak. Tashlab efirga chiqib oladi, mamani ko'rsatib. E, mayli. Ortganini yemib ketyapti deb turmabsizda. Sut qatiqlar keldi deb. Qatig'imiz qaymoqli. Voy bila. Bilmadim, ey deydi. Ey, joningiz sog' bo'lsin. Keyingisida so'rasa ayting. Tirikchilikka yetib turibdi deng. Aytamanki, bular pul topar. Sut qatiq. Chakki muborak. Блядь.